Avval xabar berganimizdek, eski namunadagi haydovchilik guvohnomasini almashtirish muddati 2023-yilda yakunlanadi. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan fuqarolarga samarali xizmatni tashkil etish, ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limlarida yuzaga kelayotgan navbatlarni bartaraf etish hamda ortiqcha sarsongarchiliklarni oldini olish maqsadida Davlat xizmatlari agentligi Namangan viloyati boshqarmasida haydovchilik guvohnomasini yangisiga almashtirishga moslashtirilgan yana bir xizmat xonasi tashkil etildi. Zaruriy texnikalar bilan jihozlangan ushbu xonada yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining mas'ul xodimi tomonidan fuqarolarga xizmat ko'rsatiladi. Shu vaqtga qadar Davlat xizmatlari agentligi viloyat boshqarmasida bir ish kuni davomida 250 nafar fuqarolarning haydovchilik guvohnomalari yangilangan bo'lsa, endilikda bu ko'rsatkich 2 baravarga ortishi kutilmoqda. Eski namunadagi haydovchilik guvohnomasini yangilash uchun kelgan fuqarolar ham tizimda yo'lga qo'yilgan ushbu qulaylikdan mamnun ekanliklarini bildirishdi. Juda ham yaxshi bo'pti, ochizlik yo'q, juda ham saramjon muomlalik, boshqalik bo'lib, ilgari 1 kun, 2 kun vaqtimiz ketardi, qancha demak bo'lardi. Juda oz, tez va sifatli bo'lyapti ishlar, muomlalar, boshqalar juda yaxshi. Xursandmiz bundan. Hurmatli haydovchilar, yana bir bor eslatib o'tamiz. Eski namunadagi milliy haydovchilik guvohnomalari va avtomototransport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomalarni yangilash muddatini o'tkazib yubormang.